Bo'lmasin. Snayp, snayp. Snayp. Bitta snayp, snayp. No, uradi de, uradi snayp. Akalar snayp. Odamlar bir raundimiz qoladi. Snayp, snayp. Mo'jiza bugun man cho'ti. Andijonlik. Va Nilufar rahmat 200 talik sunduq uchun asalim. Bola qizlar 200 talik sunduq qo'yildi bizaga. Shans berib, вот проебали, да. Choli qushi bitta o'yin olib bermasangiz bo'lmaydi. Bu mendan shans olib yutdi. Bitta shans bermagin, san tupuraman yuzingga hozir. Xizmatkor shot. Men sendan xizmatkor deb shot so'ramadim. Xohlagancha so'ra, shot. To'g'ri 3. Yutsang, yutsang. Ketasan. Men yutsam to'g'ri to'g'ri qilib beradi akam. Lekin Ruslan akam kelganda ko'tingga gemoroylar chiqib ketdi уже. Yana любой kelsa men qo'rqmayman. Любойdan qo'rqmayman. Oxirgi raundimiz odamlar 3x. 3x da kim bor? Choli qushi 3x da uring aka. 3x da вот 3x da ursangiz yutamiz de. Nima uchun man ham cho'zildim. Bolalar, qizlar qo'shilishinglar. Menda hozir hech kim yo'qmi shunaqa qilib shans berib. O'zi har doim shunaqa hayotimda kimdirga shans beraman. Shans berib yutqizaman. Nimaga unaqaman? Har doim kimdirga shans beraman, o'sha shansdan unumli foydalanmaydi-da u. Men ham unumli foydalanmayman. Mana shunaqa поцелуй lar qiladi, keyin meni aldaydi desam. Yohibjon rahmat. Nigina lop. Lop давай. Qaranglar odamlar biz uchun bitta победа qoldi. Uryapti u tarafdan. Menga Voy Nilufar jonim, masalan, rahmat. Qizlar, nimadir qilmasak bo'lmaydi, yobir-pobirlarni chaqiringlar, iltimos. Menda hech kim yo'q-de, yigitim ham, yobirim ham yo'q-de. Qizlarjonlar, sizlarni makringlar kuchli-ku, mani efirimdagi qizlar kimdir chaqirib nimadir qilib beringlar, iltimos. Oy, kerak bo'lsa hech kim yobiri yo'q. Biz ham вообще boshqa tema gapiryapmiz lekin. Bilyapman, man masalan o'zimni ham qo'shib o'tib ketyapman-da. Ikkita gul odamlar bek rahmat. Qachonki yobiri bo'lsa yutib berish kerak emas-ku. Siz jinniroqmisiz? Siz вообще boshqa nima man tog'dan kelsam, bog'dan kelasan san, yo'qol. 3x. Odamlar 3x. Bir 2x raundimiz qoldi. o'zi ko'p. 2x bolalar, buning uchun 3x Voy hisoblanadi. odamlar o'yin cho'zilma. To'g'ri to'g'ri qilib beradigan bormi bizada bolalar, qizlar qo'shilishinglar. Mana shu arzimagan shotiga yutqizmaydi. Arzimagan shotiga yutqizmaydi, iltimos. Gulixon rahmat. Garang. Men uchun bitta gul ham qadrli. Lop давай, Bek aka rahmat odam. Bechara, mana shunaqa bo'ladi. Qara, senga bitta maslahatim. Hayotingda kimdir shans so'rasa, shans bermagin, xo'p? Mana shunaqa bo'ladi. Sen menga bunaqa temada вообще gapirmagin. O'tira qolgin. Jim o'tira qolgin sen. Qara, shans berib yutqizib ketyapsan, lekin qani ishonganlaring? Tashlab ketdimi? Masalan, manikilar hech qachon tashlab ketmaydi. Zapravkasi bo'lsa bo'lmasa, mani efirimda o'tirishadi. Mani hurmat qilishadi. Nega san uchun hayotda sevgi muhimmi, hurmatmi? Pul muhim men uchun. Ya endi ikkalasidan bittasini tanla, hurmatmi, sevgimi? Sevgi, конечно. Chunki sevgi bo'lsa odam hurmat qiladi, chimo. Ey, ishon, sevgidan ham ko'ra kuchli narsa bu hurmat. Lop. Sevgi odam sevsa hurmat qiladi, sevmasa пошел deydi-ku. Qanaqa? Sevgi boshqa narsa. U yaxshi ko'rish bilan sevgi odam yaxshi ko'rib hurmat qilish u Yaxshi boshqa narsa. ko'rish boshqa narsa, hurmat boshqa narsa, sevgi boshqa narsa. Sen yaxshi ko'rishni qayerdan olib kelyapsan hozir? Qara, hurmat hammasidan birinchi o'rinda hurmat turadi. Nilufar, asal Nilufar, mana shu 1K 10K qilib urib bersangiz yutardik shuni boru. Charoz jonim rahmat. Qizlar uryapti menga подарка. Nima Qara. qilay, nima qilay, nima qilay man? Lop. Hozir umuman imkon yo'qmi? Kecha bulvardda edingizmi? Da, qayerdan ko'rdingiz? Bir pasda shipillab. Ya'ni istoriya qo'yganiga endi o'sha yerda edingizmi deb yozyapti. Endi nima qilish Charoz kerak? rahmat. Bolalar, qizlar yutsa to'g'ri to'g'ri bo'ladi-da. Odamlar biz uchun oxirgi победа. Nigina yalinib shans so'radi, keyin shans berdim. Ha yo'q, sen o'zi man seni yutgan joyingda sen mendan shans olding. Lov. Hech kim yo'ligini bilib mendan lov so'rayotgani menga alam qotdi. Ey, lentadan ko'ryapti o'sha jas deganing ham, boshqasi ham efiringda o'tiribdi, lop. Kirgan odamchi, mana o'yin ketyaptimi, chiqib ketmaydi. Masalan, man qaysidir o'yinga kirsam chiqib ketmayman. Privatga kirib olishim mumkin. Ey, ey, snayp, snayp. Bitta sherri bolasi urib yuborishi mumkin, snayp. Kim uradi? Hozir hech kim yo'q. Urib yuborishi Qani mumkin. ursa-yu man yutsam. Kutgan narsang bo'lmaydi o'zi bu hayotda. Kutmagan narsa. Mayli, Ali, mayli. Peshonamizga yozilgani bo'ladi. Nigina, shotda ayting mayli. Xo'rlamasdan so'rayman. 5-3. Bo'pti, kuchayib kelar.